Yillar dasturiga Bo'stonliq tumani Sijjak qishlog'ida yashovchi aholidan nosoz ko'prik sabab murojaat kelib tushdi. Murojaatda aytilishicha, ushbu ko'prik qariyb 20 yil oldin qishloq aholisi tomonidan hashar yo'li bilan qurilgan. Shuningdek, fuqarolarning so'zlariga ko'ra, ko'prikning nosozligi sabab bir qancha odamlar, hattoki yosh bolalarning ham ko'prikdan yiqilib tushish holatlari bir necha bor kuzatilgan. Ertalab shu 4-4:30lardan so'ngga tomon kiyotgandi. Ayağım kalkılıp, paske çıkıp gittimdir. Bana hazır ikinci grup nogironi bo'lib qolib, işge yaroqsiz mendi. Uzun ben şu kupriklerin tekeden suya boğup çıkıp geldim. Uzunu bilmeydi, başları yorulup gitken. Hem yoldan kalları akıp gitken. Kuprik arkalı buldu, ben hücayınım. Her yoldan bir şeyler sorayım ben. Hazır, bizden soyumuzdan 240 da böyle gittiydi. Mektepke. Mektepke, ben ne varam uzun. Ben magazin aldı geçe alıp gitip koyamak işte. Kurkam ben, çıkıp gittiydi. Yani kiyotken 12:30-11:00'da da ustozga telefon qilamiz, ketdi deydi, kutib oling deydi, soyga kelib kutib olamiz. Olib ketamiz bu yoqqa. Bu yerdagi ota-onalar har kuni ertalab bolalarini mana shunday ko'rinishda bog'chaga va maktabga olib borishadi. O'zim kelin bu yoqqa o'tganiga 30 yil bo'ldi. 30 yilcha 5-6 marta hashar bilan ko'prikni turg'izishdi. Bolalar uchun. Mana misol uchun kim qilish kerak buni? Oqsoqol qo'ldan kelmasa misol uchun. Mana hokimiyatimiz ona yordam berdim, bordi bo'lsa hokimiyati. Kalimalarni aytib o'taman. Bizani mana qishlog'imizning markazi bilan bog'laydigan ko'priklar bitta bu. Balisamiz shu yoqda, magazinimiz shu yoqda har xil nimalarga o'tamiz. Hokimiyatga murojaat qilganmizlar, remont qilib beramiz deb va'da qilgan. Bo'lmadi, hammasi o'sha amalda bo'lmadi, qog'ozda qolib ketdi. Mana o'sha ahvolni qarang, mana bunaqa ahvollar kelib qolgan. Sil kelganini hisobiga yuvilib ketyapti. Buni bizlar ham mana kalsolar tushib ketgandagin o'shani tushib ketib qolmasin. Ko'priksiz qolib ketmaylik degan maqsadda qo'yganmiz mana shu turbalarni. Endi mana ahvolini ko'rsanglar tagidan. Mana bir sil kelsa mana bu ikkita stolbani olib kelsa, ketdi, bu ko'prikni oqizib ketadi. Mana shu toshlari hammasi selda kelgan. Ko'rib turganingizdek, ko'prikning tayanch ustunlari xuddi havoga muallaq turgandek. Taxtalarning arasini ko'ryapsizlar, o'zi chirib bo'lgan hammasi. Mana bu ilinib turibdi tagi. Mana bu turba tushib ketsa, ketdi hammasi. Mana ko'ryapsizmi buni? Chirib yotibdi bu. Taxtalar ham tushib ketgan, chirigan taxtalar tushib ketgan. Qishda qor mana shunga chiqadi qor. Mana shunga qor chiqadi. Qor yoqqandan keyin. Unimdagi mahalla kelib ochiq qilib kurab bu yoqqa tashlaymiz. Kuramasa bu yerdan ko'kan bola tushib ketadi bu yoqqa. Mana undan bemalol odam yosh bola tushib ketadi. Tushgandan qaqib tushadi bu kamida 7 metr. U tagida anaqa toshlar turibdi. Toshga tushgan bola yoshkasiydi yo'viladi. Ayog'i tegadida mana bunga ya ilinib qoladi, ketdi mana. Bu chirib yotgan taxtalar. Hokimiyat tomonidanmi, qayerdandir yordam qilsa biz ham xursand bo'lamiz. O'zimiz ham qarab turmaymiz bunga. Qarashamiz o'zimiz kelib, oshxonqotini qilib beramiz yig'ilib shu ishlaganlarni. O'zimizda hozir bunaqangi mablag'ni o'zi yo'q. Voqea joyiga yetib kelgan mutasaddilar esa muammoga quyidagicha izoh berishdi. Asosiy yo'l tepadan o'tganligi bois bu ko'prikni o'zimiz tuman hokimi ham chiqib ko'rib, fuqarolar bilan gaplashganlar. Shu yil oxiriga qadar hashal yo'li bilan xudo xolasi o'zlari ham yordam berolsa, shuncha mana tashabbuskorlar ishtirokida yutib olinib, hashar yo'li yil oxiriga qadar qilib beriladi. Ko'rib turganingizdek mutasaddilar 2022 yilning dekabr oyida ushbu nosoz ko'prik o'rniga yangi ko'prik qurilishini aytib o'tishdi. Millar bu muammoga yana qaytadi.